Navoiy shahri markazida joylashgan New York School o'quv markazida ingliz tili IELTS bolalar va kattalar uchun alohida guruhlarda hamda alohida rus tilidagi guruhda boshlang'ich ta'lim, matematika, fizika, mental arifmetika, rus va koreys tillaridan o'quv kurslaridan sifatli ta'lim berib kelinmoqda. O'quv markazida ta'lim jarayonlari zamonaviy, shinam xonalarda bugungi talablarga mos zamonaviy jihozlar bilan olib boriladi. Darslarni esa yosh va tajribali ustozlar jamoasi, ya'ni kim o'z fanining liderlari o'tishmoqda. O'quv markaz bilan ekraningizda ko'rinib turgan raqamlar orqali bog'lanishingiz mumkin. Agar siz bu e'lonni muhim24.uz sayti sahifalarida ko'rganingizni aytsangiz, siz uchun 10% dan 50%gacha chegirmalar taqdim etiladi. Bu chegirmalar esa butun yoz fasli davomida amal qiladi. Assalomu alaykum azizlar. Muhim24 jamoasi siz uchun eng qiziqarli va muhim ma'lumotlarni ulashishda davom etadi. Bugun qiziqarli olam dasturimiz davomida Shimoliy Koreya haqida siz uchun qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etmoqchimiz. Videoni boshlashimizdan oldin kanalimizga obuna bo'lishingizni, like bosib bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz. Hozirda bizning kanalimizni 51900 dan ortiq tashqi kuzatuvchilar kuzatishmoqda. Bu esa kuzatuvchilarimizning hali 90% kanalimizga obuna bo'lishga ulgurishmaganligini ko'rsatadi. Ulardan ham obuna tugmasini bosib qo'yishlarini so'ragan holda biz qiziqarli olamdan faktlarimizni boshladik. Shimoliy Koreya. Koreya Xalq Demokratik Respublikasi. U 1972-yil dekabrda KXDRning yangi konstitutsiyasi qabul qilgan. Asosiy sanoat tarmoqlari: qora va rangli metallurgiya, mashinasozlik, kimyo sanoati, qurilish materiallari ishlab chiqariladi. Yog'ochni qayta ishlovchi, kimyo va neft kimyosi, to'qimachilik, oziq-ovqat sanoat tarmoqlari ham bor. Qishloq xo'jaligida dehqonchilik ustun turadi. Maydoni 120.54 000 km². Uzoq sharqda Koreya yarim orolining shimoliy va qismon materikda 38-chi paralleldan shimolida joylashgan davlat. Poytaxti Pxenyan. 9 ta ma'muriy provinsiyaga va 4 ta markazga bo'ysunuvchi shaharlar: Pxenyan, Keson, Xamxin, Chxonjingga bo'linadi. Davlat boshlig'i prezident. Davlat hukumatining yuqori organi va qonun chiqaruvchi organi yuqori xalq yig'ini hisoblanadi. Shimoliy Koreya uzoq yillardan buyon o'z qo'shnilari va AQShga raketa sinovlari orqali po'pisa qilib keladi. Biroq bu yo'l bilan Shimoliy Koreya o'z maqsadiga erishadi deb bo'lmaydi. Pxenyan taxminiy yillik 28 milliard dollar daromadining asosiy qismini qurollanishga sarflaydi. Shu sababli mamlakat iqtisodiyoti boshi berk ko'chaga kirib qolganiga ancha bo'lgan. Agar qiynalib qolsa, AQSh, Janubiy Koreya, Yaponiya, Rossiya va Xitoy kabi davlatlar bilan muzokara stoliga o'tirib, ortiq qurollanishni davom ettirmaslikka so'z bergan holda oziq-ovqat va boshqa ko'maklarni olib keladi. O'zini biroz tiklab olgandan so'ng qurollar ustidan ish olib borishni yanada davom ettiradi. Shimoliy Koreya bu manevrdan ancha vaqtdan buyon foydalanib kelmoqda. Aslida esa Pxenyan biror qurol ustidagi tadqiqotlarni muvaffaqiyatli yakunlamagan. Mabodo biror bir sinovi muvaffaqiyatli chiqsa, bu raketalar AQSh yoki Janubiy Koreyaga qarshi qaratilganini da'vo qilib, ularni cho'chitishga harakat qiladi. Haqiqatda esa bu sinovlar bilan o'z boshiga faqat tashvish orttiradi. Shimoliy Koreya bu strategiyani tanlashiga sabab SSR qulagandan so'ng pushti panohidan ajralib qolgan shimolliklar iqtisodiyotida dahshatli jarlik paydo bo'ldi. Ko'pchilik bu inqiroz tez orada hukumatni qulatib, Koreya yarim orolini birlashishiga sabab bo'ladi deb taxmin qilgan edi. Hukumat esa tabiiy ravishda hokimiyatni o'z qo'lida saqlab qolish uchun har narsaga tayyor edi. Kim Chen Er hukumati mavjud vaziyatda biror tashqi kuch mamlakat ichkarisiga suqilib kirib, inqilob ko'tarishdan doimo xavotirlanardi. Janob Kimga tashqi davlatlarni Shimoliy Koreya ichki ishlariga aralashishdan tiyilishiga sabab bo'ladigan o'zgacha strategiya zarur edi va hukumat hokimiyatdan ajralib qolmasligi uchun yadro quroli ustida ish boshlab yubordi. Mana 20 yildirki Shimoliy Koreyaning o'zini qiynab bo'lsa-da yuritayotgan yovvoyi, ojiz va ahmoqona strategiyasi ish berib kelmoqda. Mamlakatda saylovlar har 5 yilda o'tkaziladi, ammo byulletenlar faqat bittagina ismni o'zida aks ettiradi va fahmlash osonki, ovozlar juda oson bashoratlash mumkin tarzda taqsimlanadi. 100% saylovchilar yetakchini qo'llab-quvvatlaydilar.
Yaponiya hukmronligi davrida maktabda darslar yapon tilida o'qitilgan. 1945-yildan yangi 4 yillik maktablar ochildi. Darslar ona tilida yangi dastur asosida olib boriladigan bo'ldi. 1958-yilda o'qish bepul. 1975-yilda majburiy 11 yillik ta'lim joriy etilgan. KXDRda 10 mingdan ko'proq umumiy ta'lim maktabi, 600 texnika bilim yurti va 200 dan ortiq oliy o'quv yurti bor. Eng yirik oliy o'quv yurti Kim Er-sen nomidagi Pxenyan universiteti. Boshlang'ich sinflarda shunday darslar qo'yilganki, unda maktab o'quvchilari faqat davlat rahbari haqida o'rganishadi. 871 akademik soat davomida Kim Chen Enning bolalik va o'smirlik yillari siyosiy yutuqlari o'rgatiladi. O'quvchilar o'rganadigan ma'lumotlar orasida hatto Kemning 9 yoshida yaxtalar poygasida g'olib chiqqanligi ham mavjud. Maktabda 300 dan ortiq darslar sobiq prezidentlar hayotini o'rganishga bag'ishlanadi va shu tarzda o'quvchi ongida bolaligidanoq hukmron partiyaga nisbatan muhabbat va muhtaram rahbar uchun jonini berishga tayyorgarlik hissi shakllantiriladi. Bir qancha muddat ilgari Shimoliy Koreyada akordionda o'ynash urf bo'lgan edi. 1990-yili barcha o'qituvchilar uchun talablar o'z ichiga bu musiqa asbobida o'ynashni bilishni talab etgan edi. Hozirgi vaqtda ko'pgina koreyaliklar boshqa musiqaga qaraganda akordionda o'ynashni afzal ko'radilar. Yo'llarda birorta ham svetofor o'rnatilmagan. Shaharlar ichida avtomobil harakati politsiya xodimlari tomonidan nazorat qilinadi. Ammo yo'llarda kuchli tirbandlik kuzatilmaydi ham, chunki transport vositalariga faqatgina harbiylar egalik qilishlari mumkin. Shuningdek, Shimoliy Koreyada yo'llarni nazorat qiluvchi go'zal xonimlarni, ya'ni kim ayol politsiyachilarni ko'rasiz. Norasmiy manbalarga qaraganda ular ham aslida harbiylar sanaladi. Mamlakatda 3 avlod jazosi qoidasi amal qiladi. Qonun chegarasidan o'tgan odam tuzatish lageriga yuborilishi kerak. Bundan tashqari uning oila a'zolarining barchasi, bolalari, ota-onalari, buvi-buvalari ham qonunbuzar bilan birga qamoqqa yuboriladi. Janubiy Koreya chegarasi yaqinida shimolliklar soxta shahar qurishgan. Koreya urushidan so'ng raqibni chalg'ituvchi va janubdan kelgan qochoqlarni o'ziga jalb etish maqsadida aholi yashaydigan punkt obrazini yaratish uchun hech kim yashamaydigan tashqaridan pristabil ko'rinishga ega tinchlik qishlog'i yaratilgan edi. Bugungi kunga kelib ikki shimol va janub chegarasida harbiylar bir-birini kuzatib borishadi. Janubliklarning so'zlariga ko'ra, shimolda bunyod etilgan tinchlik qishlog'ida hech kim yashamaydi. Uylarning ham tashqi ko'rinishi zamonaviy, ammo ichki tomoni esa hech qanday andozalanmagan. Kun davomida ko'chada obodonlashtirish xodimlari va oyna tozalovchilar ko'rinadi. Aytishlariga qaraganda ular ham maxsus harbiylar bo'lib, obodonlashtirish xodimlari 15 yildan beri o'zgarmagan. Ular kunduzi obodonlashtirish va qurilish ishlarida, kechda esa janubliklarni kuzatuvchi harbiylarga aylanishadi. Maktablar ham zamonaviy binoda, biroq biror o'quvchi ko'rinmaydi. Zamonaviy bu qishloqni shaharga aylantirish ham boshlab yuborganligi norasmiy manbalar orqali qayd etiladi. Ha aziz kuzatuvchilar, muhim 24.uz ning qiziqarli olam dasturida hozircha shular. Siz uchun yana qaysidir mamlakat yoki nimadir haqida qiziq bo'lsa, izohlarda qoldiring. Videolarimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz bizni yanada yaxshiroq ishlashga undaydi. Siz bilan xayrlashmasdan keyingi sonlarimizda ko'rishguncha deb qolamiz.